Prezidentni tadbirkor va investorlar bilan ochiq muloqoti arafasida investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi, savdo-sanoat palatasi hamda boshqa mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda tadbirkorlarning murojaat hamda takliflarini yig'ish bo'yicha shtab o'z faoliyatini boshladi. Ushbu muloqotda davlatimizdagi biznes iqlimni yaxshilash bo'yicha taklif va g'oyalar muhokama qilinadi. Ma'lumki, yaqin kunlarda Prezidentimiz tomonidan birinchi marta tashkil etilayotgan tadbirkorlar bilan ochiq muloqot o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bu yurtimizda birinchi marta o'tkazilgan tadbir hisoblanadi. Shuning uchun bunda yaxshi va sifatli tayyorlik ko'rish maqsadida mana bu yerda investitsiyalar tashqi savdo vazirligida shtab tashkil etilgan. Bu shtabda savdo-sanoat palatasi va boshqa mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda tadbirkorlar tomonidan kelayotgan murojaatlar, takliflar ko'rib chiqilmoqda. Murojaatlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, eng asosiysi bu kredit va subsidiya ajratish, yer va boshqa institutlarini, muhandislik kommunikatsiya tizimlarini ta'mirlash va boshqa shu kabi masalalar ko'tarilmoqda. Bu murojaatlarni bir qancha guruhlarga bo'lib olyapmiz. Alohida individual muammolar murojaatlar va murojaatlarni joyida hal qilish ustida ishlar amalga oshirilyapti. Tizimli murojaatlar ustida esa alohida qonun yoki qaror asosida hujjatlar qabul qilish bo'yicha yangi loyihalar ustida ishlanmoqda. Maxsus tashkil etilgan shtab bergan ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunga qadar jami 1549 ta murojaatnoma kelib tushgan. Ularning asosiy qismini moliyalashtirish, kreditlash va subsidiyalar ajratilishi bilan bog'liq masalalar tashkil qiladi. Mintaqalar kesimida esa Andijon viloyati yetakchilik qilmoqda. U yerdagi tadbirkorlardan kelib tushgan murojaatlar soni 162 ta. Toshkent shahri va Toshkent viloyati hududlari keyingi o'rinlarni band etmoqda. Murojaatlar soni 159 ta. Biznesni kengaytirish va rivojlantirish bo'yicha fuqarolarning g'oya hamda takliflarini qabul qilish uchun mo'ljallangan kol markaziga tashrif buyurdik. Qamashi tumani. Muammoingiz yetib o'ting. Kim tomonidan sizga to'sqinlik bo'ldi? Sizni tushundim, tadbirkorlik faoliyatingizga olib borishingizda sizga to'sqinlik bo'layotganligini aytib o'tdingiz. Telefon raqamingizni ayting, men sizdan murojaat qilib qoldim. Hozirda shtab tarkibida barcha asosiy vazirlik va idoralarning vakillari ishlamoqda. Murojaatlar esa tun-u kun ishlaydigan kol markaz yordamida qabul qilinmoqda.